Men Garvard professori Jonathan Hering kitobiga savollar berdim. Biz hayotimizda ko'p noaniqlik bilan yuzma-yuz kelamiz. Sababi nima? Noaniqlik bu dushman emas, balki yangi imkoniyatlar eshigi. Qachonki biz nima xohlashimizni aniq bilmasak, biz aslida har qanday imkoniyatlarga ochiqmiz. Nega biz yagona to'g'ri yo'lni qidiramiz? Agar ideal tanlov bu illyuziya ekanligini bilsak ham. Chunki odamzod nazoratni yaxshi ko'radi. Biz yagona to'g'ri yo'lni qidiramiz. Chunki bu xavfsizlikni anglatadi. Ammo hayotning o'zagi xatoliklarni o'zida jamlagan. Intuitsiya asosida qaror qabul qilish xavfsizmi va mantiqiymi? Ba'zan aql bilan qaror qabul qilishdan ko'ra ichki tuyg'uga ergashish muvaffaqiyatga olib keladi. Intuitsiya bu ong ostidagi mantiq. Agar xato qilishdan qo'rqsak, nega o'zimizdan so'ramaymiz? Agar xato yo'lning bir qismi bo'lsa-chi? Xato bu muvaffaqiyatning ajralmas qismi. Agar sen muvaffaqiyatsiz bo'lishdan qo'rqsang, demak hech qachon haqiqiy yutuqni tatib ko'ra olmaysan. Nega biz har doim javoblarni tashqaridan izlaymiz? Agar barcha yechimlar ichimizda bo'lsa, ko'pchilik tashqi maslahatlar va andozalarga suyanadi, lekin eng chuqur va to'g'ri javoblar ichimizda yashirin. Balki muammoni hal qilishning eng yaxshi usuli uni shunchaki qo'yib yuborishdir. Ba'zan muammoni bo'shatib yuborish uni hal qilishning eng tez yo'lidir. Unga yopishib olish esa faqatgina zo'riqishni kuchaytiradi. Menda yana savollar bor. Unday bo'lsa mening nima qilish kerakligini bilmasang, nima qilish kerak? Kitobimni bafurja o'qib chiqishni maslahat beraman.